Bir haftada qaytaman. O'rtoq boshliq, Ha, Abdurahmon. Mayor Sobitov telefon qildi menga. Ha, tinchlikmi? Mandarin turga borib qo'l qo'yib ket, xizmat safaring bor deyapti. Ha, sanga aytaman, esimdan chiqibdi. Xizmat safariga ketyapman-ku. Men ofisga chiqmoqchi edim-ku. Ha, unda Nosirov olib ketaman. Qayerga ketyapsizlar o'zi? Tailandga. Tailandga? Ha. Nimaga meni olib ketmoqchi bo'lyapsiz, o'rtoq boshliq? Ha, endi yonimda shogirdimsan, eng yaxshi shogirdlardansan. Ukamday bo'lib qolgansan. Sumkalarni ko'tarib yurasan-da. Mayli, boraman. Faqat Tailanddan kelgandan keyin bir 4-5 kun ofisga qo'shib berasiz, ha? Yo, unaqasi ketmaydi. Yo Tailand, yo Otpuska. Xonamga kirarsan keyin. Xo'p bo'ladi. Ha, iya, shogirdlar, shogirdlar bo'ldi. Ofisga dam olish, Tailand chimadan. Tailand bosib ketyapti baribir. Hello, Thailand! Vaya agua para la seca, todo el mundo.